Har qanday huquqbuzarlik, qonunni chetlab o'tish, uni keltirib chiqargan oqibatlari ko'lamiga qarab jazo tayinlanishi muqarrar. Huquq-tartibot idoralarining maqsadlari va asosiy vazifalari esa ularning oldini olishga qaratilgan. Aynan mana shu maqsadda tashkil etilayotgan reydlarda ko'plab huquqbuzarliklarga chek qo'yilmoqda. 25-soat ko'rsatuvida ularning ayrimlari haqida so'z yuritamiz. Bugun dasturimizda karantin talablaridan bexabar mas'ul. Tungi klub faoliyat ko'rsatayotganligi aniqlandi. Spa saloni deya reklama qilingan xonadondagilar nima bilan mashg'ul? Qoramol o'g'iti ostiga ko'milgan og'u. 19 yoshli o'smir inson umriga zomin bo'ldi. Ko'chada mushtlashuv uyushtirgan qizlar muhokama qilindi. Beda urug'idan marixuana yetishtirgan bobo dehqon. Avtotransport vositalarining portlashini oldini olishga qaratilgan reydlar o'tkazildi. Xavfli retsidivist yana jinoyatga qo'l urdi. Shuningdek dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'r TV 25 soat. Ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tashkil etgan guruh tomonidan o'tkazilayotgan reydlarda kompyuter o'yinlari markazlarida karantin talablariga amal qilinmasdan faoliyat ko'rsatilayotganligi o'z isbotini topmoqda. Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan tasdiqlangan ushbu faoliyat turi bilan shug'ullanishning o'zi huquqbuzarlik hisoblanadi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddasi bilan javobgarlikka tortish uchun asos bo'ladi. Biroq tadbirkorlik subyektlari ogohlantirilgan, muqaddam chora ko'rilgan bo'lishiga qaramasdan tegishli xulosa chiqarish o'rniga yana mijozlarni qabul qilishda davom etmoqda. Olmazor tumanida o'tkazilgan tadbirda kompyuter o'yinlari markazida PlayStation o'yinlari o'ynab o'tirgan yosh yalanglarga duch kelindi. Tungi vaqt bo'lishiga qaramasdan ularning orasida voyaga yetmagan bolalar ham borligi aniqlandi. Ish boshlaganiga ko'p bo'lmaganini aytgan mas'ul bundan 8 oy oldin joriy etilgan tartibdan bexabar ekanligini bildirdi. Qani akas? Taklif bor? Markazda kalyan tayyorlanib tarqatilmoqda. Asosan yoshlar keladigan ko'ngilochar maskanda ularni zararli odatlarga o'rgatish, moyilligini oshirish mumkinligi haqida mutasaddilar o'ylab ham ko'rishmagan. Sizda hozir kompyuter o'yingohi kiradi, PlayStation. Kalyan bor. Yetmaganiga voyaga yetmagan bola ham ko'p. Akalar bilan kelgan bu. Akalari yo'q edi biz kirganimizda betga. Tanishganmiz shu qaror bilan ogohlantirganmiz sizni. Tanishganmiz bu anu nima karantin yumshatishni oldi edi, yumshatilganiga bizga ham ruxsat berilgan. Bundan oldin 45 sonli respublika maxsus komissiyasi 45 sonli bayonot chiqqanda, u o'sha karantin qoidalarini yumshatish bo'yicha. Bu undan keyin chiqqan 50 sonli bayonot. Unda ham xuddi shunaqa ko'rsatilgan. To'yxonalar, tungi klublar, disketika. Mana shu ikkinchi punktda xuddi shunaqa ko'rsatilgan 45 bayonotda. Aniqlangan huquqbuzarliklar yuzasidan tegishli tartibda chora ko'rish uchun markazda bo'lgan fuqarolar ichki ishlar bo'limiga taklif etildi. Toshkent shahar Mirobod tumanida davom ettirilgan reydda tungi klublardan biri mijozlarni qabul qilayotganligi aniqlandi. Klubga kirilganida o'yin kulgu, maishat avjida ekanligi ma'lum bo'ldi.
Bugungi klublarga bugungi sharoitda umumiy ovqatlanish shoxobchasi shaklida faoliyat ko'rsatish uchun ruxsat berilgan bo'lsa-da, karantin talablariga amal qilish sharti qo'yilgan. Lekin maskanda bu talablar bajarilmayotganligi oydek ayon bo'lib turibdi. Hatto burqsib kalyan tutadayotganlardan ham amaldagi tartiblarga mensimasdan munosabatda bo'lishning namunasini ko'rish mumkin. Bu yerda ko'ngilxushlik qilayotganlar o'zi uchun yaqinlari sog'lig'idan muhim narsa maishat ekanligini namoyish etishyapti. Bir-biriga yaqin o'tirgan bar atrofdagilarning orasidagi ayollarning kayfi oshib qolgan, gap so'zlari, xatti-harakatlaridan uni sezish mushkul emas. Boshqa tungi klublardagilardan farqli ravishda ichki ishlar idoralari xodimlaridan qochish yoki yashirinishga urinishlar kuzatilmayapti. Holat bo'yicha ichki ishlar idoralari xodimlari tomonidan bayonnoma rasmiylashtirilib, tegishli chora ko'riladigan, profilaktik tushuntirish ishlari o'tkaziladigan bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan reklamadagi telefon raqami bo'yicha to'g'ri kelgan spa saloniga tavakkal qo'ng'iroq qilindi. Ularning aksariyati band ekanligi bir oz muddatdan keyin bo'shashini bildirishdi. Navbatdagi qo'ng'iroqqa javob bergan ayol hozirgi vaqtda mijozlari yo'q ekanligini aytdi. Tezkor guruh manzili tushuntirilgan Yunusobod tumanidagi ko'p qavatli uylardagi xonadonga yetib bordi. Uyga kirilganida 2 nafar erkak va 3 nafar ayol borligi ma'lum bo'ldi. Spa xizmati deya reklama qilingan bo'lsa-da, xonadonda uning jihozlari ko'zga tashlanmayapti. Zalga to'shalgan joy va yotoqdagi ikkita divanni hisobga olmaganda, bu yerda qanday xizmat ko'rsatilishi mumkinligi kishini ajablantiradi. Men ovozli spa saloni tinmay kameraga bososli. Boringlar bozorni olinglar, bozorda odam ko'payib yotibdi. Massajda kasal chiqadi devosizlar. A nima bu yerdan chiqmaydimi bozorda? Gavjum odam bo'lib yotibdi. Bo'ldi, siz o'zingiz uchun javob bering, bozorimiz uchun javob beramiz. Bu bozorni ham oldiga boringlar. Nega bozor hozir nima sizga xalaqit qilyapti bozor hozir? Biz nimaga xalaqit qilyapmiz? Olmaymiz, o'zingiz aytasiz-ku, kasallik tarqatyapmiz deyasiz-ku o'zingiz. Bizga kasal tarqatayotganmiz. Ha, hozir qattan bilasiz, hozir kelgan klient ikkinchisi kasal bo'lishini, yo'q siz kasal bo'lmasligingizni qattan bilamiz hozir. Bog'im qo'lingizda hozir COVID-ga topshirganligingiz to'g'risida qog'ozingiz? Ha? Xabaringiz bormi, ko'rib o'tdingizmi o'zi? Maxsus komissiyaning 50-yil sonli bayonnomasi bor, o'sha yerda yozib qo'ygan. Spa salonlari, massaj salonlari, karaoke, bilard zallari hozir vaqtinchalik to'xtatilgan hozir. Siz uyda qilyapsiz bunaqa narsani. Xo'p, spa salon yopib, aka qatta qiling eting. Mana shuni tirikchilik, mana shu tirikchiligim shuni orqasida akajon. Spachi qizlarning hujjatlari ham yo'q. Ma'lum malaka bilimga ega bo'lmasdan turib, sog'lomlashtirish muolajalari o'tkazishning og'ir oqibatlari haqida ko'p eshityapmiz. Lekin bular uchun sog'lik muhim bo'lganida, minglab odamlarning yostig'ini quritayotgan koronavirusdan ehtiyot bo'lish choralarini ko'rishgan bo'lardi. Afsuski, yengil daromad topish ishqi sog'liqdan ham ustun ko'rinadi. Massaj qilishingizga sertifikatingizmi yo'q, o'qiganlik to'g'ri guvohnomangiz bormi? Hech nima yo'q. Qandoq qilasizlar bo'lmasam hozir? Ha, bilmasdan hozir bu joyini hozir mayib qo'ysanglar, chol bo'lib qolsa-chi keyin. Bilmasangiz qanaqa massaj qilishni? O'qiganmisiz? Bormi shu sertifikatingiz? Bor. Qayerda? Uyda hammasi. Uyimda hamma narsa. Bu kim? Ko'tarib yurmayman-ku men yo'q. Kim olgan bitta arendaga o'zi uyi? Arenda emas bu yer. Men qarindoshimni uyi bo'ladi. Biladimi qarindoshingiz sotdi massaj qilayotganligingizni? Xonadonda bo'lgan yigitlar oilali ekanligi bilinib turibdi. Ulardan birining gap so'zlaridan ma'lum bo'ldiki, mijoz topish yoki boshqa muammoli masalalarni hal etishda foydasi tegib turadi. Garchi tanishini oldiga xabar olgani kelganini bildirgan bo'lsa-da, gaplari ma'nosidan uning kuni tun shu yerda bo'lishi tushunildi. Nima qilaman men? Nega sen bularga sharoit yaratasan? Sharoit yaratib bermayman, bu qiz tanishimni olmoq. Men kecha ham kelayotganda xuddi sanani qilding bitta. Nima qildim men? Ishni olganim yo'q. Qaysi bir qiz tanishingiz? Mana qiz taniyman. Bilasanmi, massaj qilasizmi? Yo'q, massaj qilmaychi yigitim. Qayerda turasan? Kelasi tomon turaman. Betdirma qolsin. Oldingi o'tiring. Xonadonda nima ishlar bilan mashg'ul bo'linadi? Kim qanday vazifani bajaradi? Bunga o'rganishlar aniqlik kiritadi. Holatni to'liq o'rganish va huquqbuzarlikka qonuniy baho berish uchun profilaktika inspektori manzilga chaqirtirildi. Dasturimiz davomida qoramol o'g'iti ostiga ko'milgan og'u 19 yoshli o'smir inson umriga zomin bo'ldi. Ko'chada mushtlashuv uyushtirgan qizlar muhokama qilindi. Beda urug'idan marixuana yetishtirgan bobo dehqon. Avtotransport vositalarining portlashini oldini olishga qaratilgan reydlar o'tkazildi.
xavfli retsidivist yana jinoyatga qo'l urdi. Shuningdek dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'r TV 25 soat. Ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi va Sirdaryo tumani bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda nazorat ostida olish tezkor tadbiri o'tkazildi. Unda Toshkent viloyatida tug'ilgan, shubha ostiga olingan Kamolot mahalla fuqarolar yig'ini hududida xaridor sifatida qatnashayotgan fuqaroga marixuana giyohvandlik moddasini 1 million so'mga sotayotgan vaqtida ushlandi. Og'u furush xolislar ishtirokida shaxsiy tintuv qilinganida tadbirga jalb qilingan 9 dona 100 ming so'mlik, 10 dona 10 ming so'mlik kupyurada bo'lgan 1 million so'm pullar borligi aniqlandi. Ular nusxalari bilan solishtirilganida tadbirga jalb qilingan pullar bilan aynan bir xil ekanligi tasdiqlandi. Yollanma xaridor shubha ostidagi shaxsdan olgan o'tkir hidli yashil rangli marixuana giyohvandlik vositasiga o'xshash modda sudga oid kimyo ekspertizaning xulosasiga ko'ra faol giyohvand modda ekanligi aniqlandi. Uning sof og'irligi 700 dan 55 gramligi ma'lum bo'ldi. Tergovga qadar tekshiruv natijasiga ko'ra ushbu shaxs marixuana giyohvandlik vositasini tanishidan 1 million so'm pul berish sharti bilan qarz evaziga olganligini bildirdi. Shundan so'ng Toshkent viloyati Chinoz tumani markaziy mahallasida yashovchi fuqaroning xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Uyning hovli tarafidagi yerga ko'milgan 3 dona 3 litrli, 1 dona 1 va 2 litrli shisha idishlar qora mol o'g'iti bilan berkitilib qo'yilganligi aniqlandi. Shisha idishlar ichidagi marixuana giyohvandlik vositasiga o'xshash moddalar ashyoviy dalil sifatida olindi. Sudga oid kimyoviy ekspertiza uning marixuana giyohvandlik vositasi ekanligiga oydinlik kiritdi. Sof og'irligi 1 kilogram 748 gramni tashkil etdi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ontoqiz yoshli haydovchi tajribasizligi qolaversa shoshma-shosharligi oqibatida bir insonning umriga zomin bo'ldi. Navoiy viloyati Ko'nimex tumanidan o'tuvchi davlat ahamiyatiga ega bo'lgan avtomobil yo'lining 43-kilometrida Nexia rusumli avtomashinani boshqarib kelayotib tezlikni oshiradi. Natijada boshqaruvni eplay olmasdan ag'darilib ketgan. O'zidan oldin ketayotgan avtomashinaga borib uriladi. Malibu avtomashinasida kelayotgan, ertasiga to'yi bo'lishi kerak bo'lgan kelin-kuyov bir zum nimalar bo'lib o'tganini tushunmay qolgan bo'lsa kerak. Malibuning orqa qismini pachoqlab o'tib ketgan Nexia yo'lning chetiga yumalab tushgan. Avtomashina ko'topilar, ammo Nexia ichida bo'lgan, endigina 28 yoshga to'lgan yo'lovchini hayotga qaytarishning imkoni bormikan? Inson hayoti uchun xavfli bo'lgan turli xil tan jarohatlari olgan ushbu shaxs ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan vafot etgan. Hozirgi kunda ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-chi qismi bilan Zarafshon shahar ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ko'zi kunda emas, kunida sinadi. Ko'cha kuyda bemaqsad sayru sayohat uyushtirib yurgan o'rtoqlar kun kelib shunday ko'ngilsiz voqea ishtirokchisiga aylanib qolishingizni tasavvur ham qilmagan bo'lsangiz kerak. Temir hamrohni boshqarish uchun jasoratning o'zi kamlik qiladi. Haydovchida mahorat, sabr, madaniyat shakllangandagina avtomashina unga to'la bo'ysunishini unutmaslik kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda katta yo'lda tomosha ko'rsatayotgan katta qizlar nomli video lavha tarqalgan edi. Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida sodir bo'lgan ushbu voqea qizlar yashaydigan Poloson mahalla fuqarolar yig'inida keng jamoatchilik ishtirokida muhokama etildi. Unga bir-biri bilan mushlashuvgacha yetib borgan qizlar, ota-onalari, mahalla faollari jalb etildi. Nima deysiz shuncha jamoatchi odamlarga, xalqimizga, odamlarimizga nima deysiz qani? O'zingiz. Ya shunda yo'qmi bo'lsa. Bunaqa bu darajada bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Bunaqa yomon bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Kechirasizlar. Shu oltarlarni Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbirda bu kabi inson qadr-qimmati va shaniga putur yetkazuvchi holatlarni sodir etishda mutasaddilarning beparvoligi, oila va undagi tarbiyada yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzaga qalqmoqda. Voqea ishtirokchilari bo'lgan qizlar o'z qilmishlarining salbiy oqibatlaridan to'g'ri xulosa chiqarishga chaqirildi. Ah, kechirim so'raydim. Sizlarga qo'l berdim. Kechirim, yana qaytardim.
Men de o'tgan bo'lsa uzr, bu qizdan men ham uzr so'rayman. Men agar bu qizga noto'g'ri gapirgan bo'lsam, noto'g'ri ma'lumot bergan bo'lsam uzr so'rayman men ham. Katta yo'l bo'yida janjal ko'targan bu qizlarning ikki nafariga Rishton tumani ma'muriy sudi tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 24-moddasi 1-qismi hamda 183-moddasi bilan qamoq jazosi hamda bir nafariga bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Samarqand viloyati Ishtixon tumanida zaharli qotil parvarishi bilan shug'ullanib kelayotgan fuqaro aniqlandi. Ichki ishlar organlari jamoat tartibini saqlash, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash hamda huquqbuzarlik profilaktikasi sohasidagi ish faoliyatining samaradorligini oshirish maqsadida o'tkazilayotgan huquqbuzarliklarga qarshi kurashish va xizmat faoliyatining samaradorligini oshirish va qoradori 2020 yil 2-bosqich tadbir davomida ma'muriy xizmat hududidan Yo'g'ontepa MFS Saroy qishlog'ida xizmat olib, xonadonma-xonadan kirib fuqarolar bilan profilaktik suhbat olib borish davomida shu qishloqda yashovchi S ismli fuqaroning o'zida shubha uyg'otganligi sababli yashash xonadonidan 1.5 kilo marixuana narkotik vositasi borligi aniqlanib, tezkor tergov guruhi chaqirilib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirib olindi. Mo'may daromad topmoqchi bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi bobo dehqonning jinoiy rejasiga yakun yasaldi. Bedavrug'i olib kelib, bedavrug'i sepdim agaratga. Bozordan olib kelib. Bedani sepganimdagi bir 5 dona chiqdi u. Bedani ichidan chiqdi 3tasi, 3uvini o'rivardim bedani o'rgan vaqt. 2tasi u yerda qolib ketdi. Shu 2tasi turdi. Men ham uni uncha bilmadim nimaligini, u nashaligini ham boshqaligini ham bilganim yo'q. Chiqdi, chiqib katta artirgan, shu qarab turdim, turdi. Vot qolganimdan keyin pishgandan keyin ham uyda turdi, nima qilishni ham bilmadim, shunday turdi. Uni bir topshirsammi ham dedim uchastkoylar chaqirib. Turdu keyin shu o'zlari bildi, bemani o'zlariga olib topshirdim aylan. G'alla eksang bug'doy olasan, arpa eksang arpa deyishadi. Qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Nima ekanini bilmagan odam marixuananing poyasini emas, gulini terib quritib olganiga qiziqdik. Mutaxassislarning fikricha, guli qoradori bozorida aynan marixuananing oliy navi hisoblanib, qimmatga baholanadi. Ushbu marixuana guvohnomasi vositasi tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Hozirda mazkur ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hech qachon uni egishni tavsiya ham qilmayman. Bu yoshlarni zaharlash ham kerak emas ekan, egish ham, chagish ham umuman kerak emas bu. Umuman kerak emas narsa. Nafaqa yoshdagi otaxon yoshlarga o'rnak bo'lish o'rniga sudning qora kursisida javob berishiga to'g'ri keladigan bo'ldi. So'nggi paytlarda mustahkamlik darajasi past bo'lgan kompozit qoplamali gaz balonlari bilan transport vositalarini noqonuniy jihozlash holatlari, shuningdek me'yordan ortiqcha bosimda gaz to'ldirish, ularni o'z vaqtida sinovdan o'tkazmaslik natijasida kutilmagan baxtsiz hodisalar ro'y bermoqda. Vazirlar Mahkamasining siqilgan tabiiy suyultirilgan neft gazlaridan yoki dizel va gaz aralashmalari yoqilg'isidan ishlaydigan avtotransport vositalari xavfsizligi haqidagi umumiy reglamentni tasdiqlash to'g'risidagi qarorida uning ijrosini ta'minlash ichki ishlar organlari xodimlari zimmasiga yuklatildi. Ha, bu bilasiz, nafaqat o'zingizni, balki oila a'zolaringiz hayotini ham xavfga qo'yyapsiz. Ha, borib o'tkazamiz. Mana yosh kattalarimizga bir marta ogohlantiramiz. Hozir borib o'tkazib oling, tushunarlimi? Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan qaror talablari ijrosini ta'minlash yuzasidan reyd o'tkazildi. Agar ispitanda sinov bo'lsa, varoqligini tekshirish kerak yana qaytadan. Tadbirda 200 atmosfera miqdoridan ortiq suyultirilgan gaz yoqilg'isi quyib kelayotgan, shuningdek, gaz balonlarini sinovdan o'tkazish muddati o'tgan avtotransport vositalari aniqlanib, haydovchilarga tushuntirish ishlari olib borildi. Gaz balon vaqtida diagnostik ko'rikdan o'tkazmagansiz mana. Tekshiruvlar davomida gaz quyish shoxobchalarida maskanga kirishdan oldin moslamalarning hujjatlarini tekshirish talabiga qay darajada amal qilinayotganligi o'rganildi.
avtotransport vositalariga me'yordan ortiq gaz bosimi o'rnatilganlik holatlari aniqlanib, haydovchilardan tushuntirish xatlari olinib, bu borasida o'sha gaz quygan shaxobchalar ustidan taqdimnomalar kiritildi. Shu o'rinda fuqarolarimizdan transport vositalarini texnik ko'rikdan vaqtida o'tkazib turishlarini ogohlantiramiz. Bu haydovchi va o'sha transport vositasidagi yo'lovchilarning manziliga bexatar yeta olishlari uchun muhim omil bo'lib hisoblanadi. O'z vaqtida nazoratdan o'tmagan texnika uzoqqa bora olmaydi. Eng yomoni u insonlar hayotiga xavf soladi. Rossiya Federatsiyasida 2001 yilda tug'ilgan fuqaro O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan bir necha marotaba sudlanib, ayni vaqtda ham jazo muddatini shartli ravishda o'tamoqda. Sud unga ishonch bildirib, o'talmagan jazo muddatini yengilligiga almashtirib berganidan to'g'rilik sari o'zgarish o'rniga yana bir jinoyat sodir etish uchun foydalangan yigit qilmishidan xulosa chiqarmadi. Birinchi marta o'g'irlik jinoyati bilan sudlanganman. Shunga qaramasdan pulga muhtojligim sababli yana shu jinoyatga qo'l urdim. Men asosan avtomashinalardan o'g'irlik qilaman. Xavfli retsidivist sifatida joriy yilning 2-sentyabr kuni Buxoro shahar Afrosiyob ko'chasida turgan Nexa rusumli avtomashinaning old oynasining yarim ochiq holdaligidan foydalanib, salondan 1 million 95 ming so'm pullarni o'mardi. Ushbu fuqaro shu harakatlarini 2020 yil 10-sentyabr kuni Buxoro shahar Miyashrafiy ko'chasida turgan fuqaro Seshega tegishli bo'lgan Damas rusumli avtomashinasida ham sodir etgan. 10 sentyabr kuni esa u jinoiy harakatlarini davom ettirib, Ashrafiy ko'chasida turgan Damas rusumli avtomashinadagi 400 ming so'm pulni o'ziniki qilib oldi. Fuqarolarimizdan, shuningdek, shahrimiz mehmonlaridan shu transport vositalarini ehtiyotkor munosabatda bo'lishlarini, transport vositalarini oynalarini ochiq qoldirmasliklarini, kalit, hujjatlar va boshqa qimmatbaho buyumlarni transport vositalarida qarovsiz qoldirmasliklarini so'rab qolamiz. Hozirda unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov surishtiruv ishlari davom ettirilmoqda. Ko'rsatuvimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Kelgusi dasturlarimizda ham olib borilayotgan profilaktik ishlar, sodir bo'lgan voqea-hodisalar haqida atroflicha so'z yuritamiz. Dasturimizni kuzatib boring, fikr qiling, xulosa chiqaring va aslo uning ishtirokchisiga aylanib qolmang. Omon bo'ling. Shuningdek, dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'rtv 25 soat ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz.